Tingla dostum, eshitkim bugun. Yiqilsam ham omad kulyapti. Joy namozni ustida har kun meni ota-onam duo qilyapti. Bo'lsin doim qalblari butun, ko'zlarida porlasin uchqun. Oshkor qilay mehrini bugun. Meni ota-onam duo qilyapti. Bizlar uchun yurar yugurib, qolmasinlar hech kasal bo'lib. Sochlariga oqlari qo'nib, meni ota-onam duo qilyapti. Yomonlikdan chekmayman ozor. Uyim to'lgan, farishta bozor. Ayting menga, kimdan kamim bor? Meni ota-onam duo qilyapti. Dardlarim yo'q, dardlar menga yot. G'amlarga ham ko'ngillarim shod. Jim tur falak, ko'rib qo'y hayot. Meni otam duo qilyapti. Meni onajonim duo qilyapti. Assalomu alaykum, bizni kuzatib borayotgan qadrli obunachilar. Mana bugun Iqro kitoblar do'koni jamoasi Moyboloqqa Dilfuza onajonimizni tabriklash uchun tashrif buyurdik. Shu bilan birgalikda Oysuluv onajonimizni, ya'ni bu jonimizni 75 bahorlar bilan qutlab qolamiz va xonadon ichkarisida bizni mehmonlar, mezbonlar kutishmoqda. Bizni kuzatishda davom eting. Eng qiziqarli lavhalar faqat bizda. Qani, ketdik. Avvalambor assalomu alaykum. Mana shu koshonaga qadam ranjida aylagan aziz mehmonlar, jigarlar, mana bugun Iqro kitoblar do'koni jamoasi yana bir baxtiyor insonning xonadoniga qadam ranjida aylandi. Bugungi xursandchilik, bugungi diydorlashuvning asosiy sababchisi Dilfuza onajonimiz. Chiroyli musiqa sadolari ostida onajonimizni o'zlarini taklif etamiz. Tug'ilgan kunlar muborak bo'lsin. Yana bir bora assalomu alaykum onajon. Tug'ilgan kunlar muborak bo'lsin. Nechi bahorni qarshi oldiz? 45. Ha, 52mi? Joni sog' bo'lsa. Salomat bo'ling deb qolamiz. Qalbimizdagi eng chiroyli tilaklar, niyatlarni sizga yo'llab qolamiz. Assalomu alaykum. Xursandchiliklar muborak bo'lsin xonadoningizda. Albatta, onajon, bugungi xursandchilik, bugungi chiroyli mana shunday tantana sizni sharingizga desak adashmagan bo'lamiz. Mana shu chiroyli tabriklar kimni nomidan deb o'ylaysiz? Bolalar nomidan, kelinlar nomidan. Ko'proq kimdan taxmin qilmoqdasiz? Shu bolalarim bor, kelinlarim bor. Shu ona hech qaysi farzandini ajratmaydi. Kechirasiz, menimcha singillarim bo'lsa ham kerak. Albatta. Onajon, menimcha ko'proq eng kincha o'g'lim Shahrujondan bo'lsa kerak. Albatta. Shahla qizi. Albatta, birinchi navbatda sizga onajon jigarlaringizni, mehribonlaringiz, opa singillarni, jigarlarni chiroyli tilaklari, tabriklarini yo'llab qolamiz. Sizni xursand qilishga bel bog'lagan musofirda yurgan farzandlaringiz, o'g'lingiz Shahzodjon akamiz, Shahlo opamiz, Yulduz, Shohruh akamizning chiroyli tilaklari, kelinlaringiz Nilufar opamiz, kuyovlaringiz Asliddin, Ilhomjon akalarimizning chiroyli tilaklari, tabriklarini sizga yo'llab qolamiz.
Tilagimiz, niyatimiz xonadoningizda doimo xursandchiliklar davomli va xayrli bo'lishini tilakdoshimiz. Bugungi aytilajak chiroyli so'zlar, tabriklar va ajoyib bir-biridan qiziqarli sovg'alar sizni sha'ningizga desak adashmagan bo'lamiz. Biz mana shu dilnomalarga navbatni berishdan oldin onajon yonimizga bu jonimizni ham taklif qilamizda. Bu jonimizga sizga atalgan chiroyli sovg'alarni chiroyli musiqa sadolari ostida taklif etamiz. Marhamat. Murod otajon masallar keling. Otajonimizga atalgan sovg'alar, chiroyli musiqa sadolari ostida marhamat. Baxtimizga doimo jigarlarimiz omon bo'lsin, sog' bo'lsinlar deb qolamiz. Onajon, chiroyli guldastalar muborak bo'lsin. Onajonimizga, bug'jonimizga mana shunday guldastalar muborak bo'lsin. Qalbingiz, ko'zlaringiz gullar kabi ochilib, yashnab turishini tilakdoshimiz. Mana shunday xayrli ishga qo'l urgan farzandlaringizga alohida minnatdorchiligimizni izhor etib qolamiz. Agar ruxsat bersangiz, mana shu akalarimiz, opalarimiz yaxshi ko'rgan chiroyli she'rni onajon o'qib e'tiboringizga havola etsam, farzandlaringiz nomidan qabul qilasiz. Assalomu alaykum, tabriklash agentligi. Sizdan iltimos qilamiz. Bugun onamni tug'ilgan kunlari. Onam dunyodagi eng bebaho insonim. Allohga shukr. Menga shunday onani, bizga shunday otani bergan uchun biz har lahza tilimiz shukronada, shukronadan charchamaymiz. Biz musofirda yuribmiz, hech narsadan qo'rqmaymiz. Chunki otamizning va ayamizning, onajonimizning duolari bizni asramoqda. Biz otamizdan, onamizdan uzr so'raymiz. Ba'zida bilib bilmasdan ko'ngillarini og'ritdik. Ba'zida bilib bilmasdan ovozimizni balandlatib gapirganimiz uchun ming bor uzrimizni qabul qilgaysiz. Ko'zimga yosh keldi, ko'zingga qarab.
qalbingda azorlar bor qildim ona. Kechirgin men nodon shuncha yil yashab qora sochlaringni qor qildim ona. Tunlari uxlamay poylading yo'lim. O'ksib yarim ko'ngling bo'lmadi to'lin. To'rtta non olishga bormasdan qo'lim. Qora sochlaringni qor qildim ona. Bu yolg'on dunyoda ko'pdir armonim. Faqat o'zim o'ylab o'tdi har onim shu tola sochinga, shu tola sochinga arzimas jonim. Qora sochlaringni qor qildim ona. Ba'zan aytganingga quloq solmayin. Betayin yo'llardan yurganim tayin. Men o'g'ling qadringni bilmagan sayin qora sochlaringni qor qildim ona. Albatta har lahza, har daqiqa bizni o'ylagan mehribonlarimiz bor yo'g'i nima bo'libdi? Kerak bo'lsa jonini ham bizlarga tuhfa etishga tayyor onajonlarimizga biz hamisha ta'zimdamiz va mana shu mehribonlarimizga bitta chiroyli qarsakilar bo'lsin. Biz chiroyli so'zlarni yuqorida ta'kidlab o'tganimiz kabi dilnomalarni yaqinlar jigarlaridan tinglab qolamiz. Birinchilardan bo'lib bu jon chiroyli niyat va duolaringizni eshitib qolamiz. Bo'yinni ko'rgan kelinlarga nima niyat qilsang niyating ajib. Sharlifting ham yaxshi yillardan kelinlar chiqsin. Hamisha bunday sog'lomlar. Shahla sen ham bolali bo'lib ket. Rossiyalardan yaxshi-yaxshi ishlar qilib hamisha bunday sog'lomlar. Hamma sartatam sen ham sog'liq sen ham hamisha bunday sog'lomlar. Nima niyat qilsang niyatlaringga yetinglar. Sog' bo'linglar hammalaring. Otajon, keling sizdan ham tabrik eshitamiz. Bitta chiroyli tabriklaringiz. Onajonimizga, farzandlarga. Boydan bir onajonimiz yonidan uzoqlashib ketasiz, urushib qoldinglarmi? Marhamat, chiroyli tabriklar niyatlarini otamizdan tinglab qolamiz. Assalomu alaykum. O'zingizga yaqinlikdagi mehmonlarimiz bo'lgan. Hammani mashhurlik qilsin. Hammani shukriy qilasan, narge shohjon, shohjon, hammasi narge bizlardan tuyulgan. Hammasi menga yordam bo'lsin. Hamisha ishlari rivojdan kechsin. Hamisha bordan shukr. Ashamalaymiz. Kechki kunimiz qarsagilari bo'lsin. Onajonim bir bag'izni yozib qo'yasiz. Bayram shirinligi ham tayyor, ha? Marhamat, chiroyli musiqa sadolari ostida qandolachilarimiz tomonidan onajonimiz uchun maxsus tayyorlangan shirinliklar qarsagilar bilan. Farzandlar musofirdan farzandlaringiz yuborgan shirinliklar chiroyli musiqa sadolari ostida shirinlikni taklif etamiz. Ajoyib bezatilgan shirinliklar muborak bo'lsin. Sanchqob chiqamiz, sanchqa. Thank you.
مزلی جایدن آنه جانمزگه ایلیننسیز تیگ مزلی جایدن قنه هی فرقی یوک بیمالالا قرسگیلر بسن Ota can gelin. Hoca, hoca. Ağay gebe var. Şebilim nasıl gelin? Açılmaz da gelin. Kızlarınız kim? Kızlarınız kim? Ve Mırşıdayı dileklerden, ana canımızdan, özlerden amtengler kolamız. Ana can, kursan mısınız? Bugün Mırşı kursançılık elbette siz üçün. Mikrofon bulan siz gizlenemez. Farzandlaringizga aytmoqchi bo'lganlaringiz yoki taassurotlaringiz bo'lsa, tinglab qolamiz. Assalomu alaykum. Rossiyadagi bolalarim va hamma shunga kelgan qarindoshlarga hammaga kattakon salom. Meni shuncha izzatlab ketdi. Hammasiga rahmat. Niyatlariga yetsin, nima niyat bo'lsa. Rossiyadagi bolalarim, kimlarim, kimlarim hammasi qo'shib qarsin. Shahlajonim o'g'limni qizim farzand bersin shu qizimga. Kelasi 24-chi yil farzandni bo'lib kelsin yetilab. Yigizlar ortsin. Yulduz qizim, Ilhom qizim salomat kirib kelsin. Niyatlariga yetsin, hammalariga kattakon rahmat. Shuncha men izzatlar, shahar jonimga yaxshi joylardan kelin ato etsin menga ham. Doğrularım kattakon bo'lsin. Abilerimge rahmat. İzzetler şüktüm. Hocalı şüktüm, yiyip içiyorsun değil. Kattakon rahmat. Şahlarım, kattakon rahmat. Adilna. Şahzatı, Yilfer, kilinimge. Ilhom kuyumge, Yıldız kızımge. Hammasiga kattakon rahmat. Kutmagandim men bu sürprizni. Kattakon rahmat. Xursand bo'lib qoldim. Uşak arasın hemmasın. Karsak ilerlesin. Ne olacağız? Ana canımız kaptınız ki sabah kalsın. Ve cigerlerden hem takip etsek. Cigerlerden hem bitti değil hep kolamız. Merhamet. Hopa singillerden kim mi takip edemiz? Kanlar, opajonlar mı, singiller mi? Kela kolasız. Hop, merhamet. Assalamu alaikum, ağayın canlar. Sizler opam bugün tuğlan günüyken, 52'ye kırıptı. Bundan yana, dükkler ya iki tane ankur versin. Bolaların umru uzak olsun. Sağ salamat olsun. Yüzlerine kırsın. Tabirliyman opam. Bugun bilan yuzlarga kirsin. Rahmat. Rahmat, salomat bo'ling. Bugun bizga nasib bo'lsiz, hamjonimiz. Endi bizga nasib bo'lsiz, qarsagilar bo'lsin, rahmat. Chiroyli so'zlar, tabriklar bo'lsa, davom etaveramiz. Bundan oldin onajonimizni, bo'yjonimizni va onajonimizni jigarlarini, nabirajonlarini chiroyli bitta davra raqslariga taklif etsak, to'y-to'yga o'xshasan. Marhamat, sizlar uchun va onajonimiz uchun shuh-shuh taronlarimiz yangrab qoladi. Yaylar
so'zlarimda ham 365 kunim bayram onajonim omon bo'lsangiz
biz farzandlar baxtiga onajonlarimiz doimo salomat bo'lsin. Chunki biz qaysi baxtiyor lahzalarga erishsak va omadning qaysi cho'qqisini zabt etsak, onamiz duolari evaziga, otamiz bergan o'g'itlar evaziga desak adashmagan bo'lamiz. Onajon, yana bir bora tug'ilgan kunlar muborak bo'lsin. Musofirda yurgan farzandlaringizni Alloh o'z panohida asrasin. Sog'lik, salomatlikda, bag'ri butunlikda, inshaalloh o'ylagan barcha orzu va maqsadlarga erishgan holda quchog'ingizga qaytishini tilakdoshimiz. Mana shunday xayrli ishga qo'l urgan barcha farzandlaringizga o'z tashakkurimizni izhor etib qolamiz. Iqro kitoblar do'koni jamoasi doimo barcha yurtdoshlarimiz xonadoniga omonlik tilab qoladi. Biz esa xayr demaymiz, yaxshi kunlarda, tuv tomoshalarda yana diydor ko'rishguncha deb qolamiz. Sozimiz yakunida marhamat Ahmadjon video studiya tomonidan barcha jigarlarni Ahmadjon onajonimiz bilan, buvijonimiz bilan esdalik suratlarga taklif etamiz. Marhamat, barcha yaqinlarni esdalik suratlarga.